Qo'shma Shtatlarda aholining 66% o'z uyiga ega, 34% esa ijarada yashaydi. Ko'chmas mulk bozoridagi krizis tabiiyki arendaga talabni oshirgan. Ba'zilar daromad kamligi bois ijarada tursa, boshqalar bir joyda muqim ishlamagani, yashamagani uchun ham kvartira yoki hovli sotib olishga haddi sig'maydi. Muhojirlar va talabalar ular orasida ko'pchilik. Odil Ro'zalev AQSh ijara bozoridagi bugungi ahvolga nazar tashlaydi. Kvartiralarni ijaraga asosan ko'chmas mulk bilan shug'ullanuvchi yirik kompaniyalar beradi. Ba'zi fuqarolar qo'shimcha daromad olish uchun uyini ijaraga bersa, yana ba'zilari ish yuzasidan boshqa shtat yoxud boshqa davlatga ko'chib, mulk xarid qilish uchun bankdan olingan kreditni o'z vaqtida to'lash maqsadida uyiga odam qo'yadi. Kredit ko'rsatkichi past yoki uy sotib olishga puli yetmaganlar birovnikida turadi. Ammo dedi ko'chmas mulk mutaxassisi Danilo Pelletier, bu hammaga ham nasib etavermaydi. Uch xonali kvartirani ijaraga olish uchun maosh soatiga kamida $18 bo'lishi kerak. Yoki kam daromadli oilalar bir nechta ishda ishlashi zarur. AQShda eng kam ish haqi soatiga $7.25 bo'lib, ijaraga alohida tura olmaydiganlar ham bor. Ba'zilar ayniqsa yirik shaharlarda ijaraga xona oladi. Ijara ham arzon, ham o'ziga yarasha qulayligi bor. Washington shahrini oladigan bo'lsak, keldi, ketdi ko'p. Ba'zilar vaqtincha ishlagani keladi. Ko'p hollarda kommunal xizmat haqi ijara puliga kiradi. Suv, gaz yoki elektrdan xohlagancha foydalanishingiz mumkin. Katta yo'llar hamisha tirband bo'lgani uchun hamma ishiga yaqin joyda yashashni istaydi. Shahar ichi va yaqinida uy qimmat. Shu sabab ko'plar arendaga turadi. Brent Pedersonning aytishicha, o'tgan asrning 60-yillarida ikki xonalik kvartira ijarasi oyiga $60 atrofida edi. Bugunga kelib, narxlar 800 dan $2000gacha. Majmuaning joylashuvi, taklif etilayotgan xizmat va qulayliklar, savdo markazi, tibbiy muassasa va maktabga uzoq yaqinligiga qarab arzon yoki qimmat bo'lishi mumkin. If you decide to buy a house, it's of course there's Uy sotib olishdan oldin kelajakda uni qiymati qanday bo'lishini cho'g'lash kerak. Boshqa joyga ko'chish kerak bo'lib qolsa yoki ishingizdan ayrilsangiz, uyni o'zingiz uchun jiddiy moliyaviy zararsiz sota olasizmi? Bundan tashqari kredit, kredit foizi, mulk solig'i, ta'mirlash xarajatlari, kommunal to'lovlar, bularning hammasini to'lashga majbursiz. Yozgul Odekova asli turkmanistonlik. AQShga 2001-yilda kelgan. Washington yaqinidagi Aleksandriya shahrida ijaraga beriladigan majmua ma'muri bo'lib ishlaydi. Из-за того, что apartment kompleks находится очень-очень близко к Вашингтону, здесь живет такое впечатление, что живет почти весь мир, люди со всего мира. Majmuamiz Vashingtonga juda yaqin bo'lgani uchun bu yerda butun dunyo vakillari yashaydi. 300 xonadonni ijaraga beramiz. Mijozlarimizning 10% oq tanli, 28% Latin Amerikalik, 26% qora tanli. Katta qismi Amerikaga yaqinda kelgan muhojirlar. AQShga kelgan muhojirlarning aksariyati Amerikadagi hayotini ijaradan boshlaydi. Albatta, boy bo'lib uy sotib olish uchun naqd puli bo'lmasa. Ijara haqidagi ma'lumotni ular gazeta yoki internetdan olishadi va ba'zida ko'chmas mulk mutaxassislari ularga yordam berishadi. Muhojirlar yaxshiroq ish topa olmaguncha ba'zida hattoki xonani ijaraga oladi. Asli kongolik Yanik boyib ketsam albatta uy sotib olaman deydi. If I feel like it's going to be better for me to keep renting Agar imkoniyatlar kengayib, ishim yurishib ketsa, bu yerdan ko'chib ketaman. Ammo hozircha ko'rpaga qarab oyoq uzatishga majburman. Davlat kam daromadli oilalarga uy-joy masalasida turli yordam dasturlarini taklif etadi. We provided a direct subsidy Ijara haqining bir qismini odamlar to'lasa, qolganini hukumat to'lab beradi. Bundan tashqari, kam daromadli oilalar uchun uy-joy qurilishini moliyalovchi kompaniyalarga soliq imtiyozlari beriladi. Nogiron, urush faxriylari va aqlan zaif fuqarolar uchun ham maxsus dasturlar bor. AQShda moliyaviy va iqtisodiy krizis hali ham davom etar ekan. Uydan ajralib ijaraga tura olmay, ko'chada qolib ketgan uysizlar soni ham ko'paygan. Kechagina Amerika orzusiga erishganlar bugun yana o'sha orzu ilinjida.
Odil Rozaliyev, Washington'dan Amerika Ovozi televideniyasi uchun.